Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan har doimgidek Xonfire. Bugungi videomizda biz telefonda preview yasashni o'rganamiz. Qani bo'lmasa ketdik. Mana shu ikkita ilova kerak bo'ladi. Buning birinchisi Prelab va Ibis Paint bo'ladi. Bu ikkala ilovani ham siz Play Market yoki App Store dan yuklab olishingiz mumkin. Ibis Paint ilovasiga kiramiz. Va plusni bosamiz. Va bu yerdan 1 sidani bosamiz. Va bu yerdan rasm yuklaymiz. O'zingizga ma'qul bo'lgan shunaqa rasm olasiz va bu yerdan xira qilasiz. Xira qilishni ham tushuntirib o'tib ketaman. Bu yerdan hozir rasmni bosamiz. Yo'q, bo'lmas ekan. Va mana bu blurni bosamiz. Mana bu suv tomchiga o'xshab turibdi, o'shani bosamiz. Buni kattalashtiramiz va xiraroq qilamiz. Va videomiz, previewimiz shunda chiroyliroq bo'ladi. Ko'p xira qildim, shuning uchun mana shunday qilib xira qilasiz. Siz ham xira qilmasangiz ham bo'ladi, lekin sizning previewingiz sifatsiz bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun xira qilishni tavsiya qilaman. Va endi esa yuklashda mana bu cheka joyini o'sha sizning anaqangiz telefoningizga bog'liq. Mana shuni chekasini bosamiz va bu yerdan save imagiga bosamiz va okni bosamiz va bizning galereyamizga saqlangan bo'ladi. Ana endi esa biz Prelab ilovasiga kirib olamiz. Prelab ilovasiga kirib Prelab ilovasiga kirganimizdan keyin mana bunaqa menu chiqadi va biz bu yerdan mana bu joyni bosamiz, o'rtadagini bosamiz va importni bosamiz. Birinchi bularni yo'q qilib olamiz. Delete. Buni ham o'chirib tashlaymiz va bizga preview uchun necha bo'lish uchun shunaqa narsalar kerak. Mana shunaqa format qilganimizdan keyin biz importni bosamiz. Endi importni bosganimizdan keyin o'sha xiralashtirgan rasmimizni kesib olamiz, yaxshi joyini. Va kesib olganimizdan keyin imzoni bosamiz va buni kattalashtirib olamiz. Va qilganimizdan keyin buni qulfga solib qo'yamiz, bu qimirlamashligi uchun. Mana bu yerdan endi mana bu joydan A degan joydan turibdi, tekst bosamiz. Va bu yerdan plus tekstni bosamiz va o'zimizga yangi tekst yozamiz. Men telefonda preview tayyorlash kattaroq qilsak, kattaroq qilganimizda hammaga ko'zga tashlanadi va chiroyli ko'rinadi. Shuning uchun telefonda birinchi telefondaligini yozib olamiz. Telefonda telefonda bu yerdan pastdan telefonda preview yasash deb yozamiz. Mana bu yerdan telefonda va biz telefonda deganiga still, ya'ni tekst qo'shamiz. Tekst qo'shmaymiz, still beramiz. Mana bu yerda font degan joyi bor, o'shani bosamiz. Bosganimizdan keyin har xil fontlar chiqadi, o'zimizga mosini, yaxshi ko'rinadiganini olib olamiz. Menga shu ham yoqdi. Telefonda preview. Bunga hali rang beramiz, hali ko'p qilamiz bu ishlarni. Preview va preview yozganimizdan keyin va yana bitta kopiya qilamiz va bu yerdan yana telefonda preview tayyorlash bosganimizdan keyin okni bosamiz. Bu yerdan chiroyli tekstimiz tayyor bo'ladi. Ana endi bularga rang beramiz. Rangni qanday beramiz? Mana bu yerda color degan joyi bor. Uni bosamiz. Bosganimizdan so'ng oq rang bor, qora rang bor. Har xil ranglar bor. Bizga keraklisini tanlab olamiz.
ko'k rang ham yaxshiga o'xshayapti. Mana bu rang ham juda yaxshi. Mana bu telefonda ana bu yaxshi. Ana endi bu yerdan bizning tekstimiz yaxshiroq ko'rinishi uchun strokeni bosamiz. Mana bu strokeni bosamiz va buni yoqib qo'yamiz. Va ko'rganingizdek mana bu tekstda yonlarida qora narsa paydo bo'ldi. Buni bossak bu xohlagan rangimiz bo'ladi. Endi u didingizga bog'liq. Xohlagan rangingiz bor, xohlagan. Mana bu yerda sariq. Xohlagan rangingiz bor. Shuning uchun men uchun qora rang yaxshi. Chunki ko'zga tashlanadi va bunga ham stroke qilamiz va preview qora yaxshi. Preview mana bunga ham stroke sal semirtiramiz va kattalashtiramiz. Telefonda preview bunga yaxshi chiqmadi menimcha. Shuning uchun strokedan buni kamaytiramiz. Telefonda preview ham salgina telefonda hozir buni ham ranglaymiz. Bu yerdan color chiqdi. Mana color va bosamiz qora, oq, xohlagan rangingiz bor. Biz uchun endi ko'k rang ham yaxshi, lekin ko'k rang tepasida qildik. Har xil rang qilsak chiroyli ko'rinadi. Mana bu sariq yaxshi. Ana endi buni ham stroyga qilib telefonda preview tayyorlash, buni ham ranglaymiz. Endi shadow qo'ysangiz ham bo'ladi. Biz keyin qilamiz buni. Keyinroq alohida tushuntiraman. Endi bunga ham rang beramiz. Color va bizga yashil rang qo'yishimiz mumkin. Yo'q, bu yashil rang bo'lmadi. Bu ham tayyorlash. Telefonda preview tayyorlash. Oq rang ham chiroyli, lekin menga uncha yaxshi bo'lmadi. Telefonda preview tayyorlash. Bu yerda ham uncha yaxshi emas ekan. Shuning uchun biz binafsha rangini tanladik. Mana bu rangini. Bularni chiroyli qo'yib olganimizdan so'ng, yana endi esa bu yerdagi yoniga importni bosib detal joylashtiramiz telefon piniga. Bu detallarni siz bemalol Pinterest yoki Pixart ilovasida yuklab olishingiz mumkin yoki bizning Telegram kanalimizda ham mavjud. Bu menimcha xiraroq bo'lib qoldi. Buni toza qiladigan, ya'ni xira rasmni tiniq qiladigan ilova ham bor. Undan ham foydalanamiz. Mana buni ko'rganingizdek yaxshiroq chiqdi. Ana endi yonlariga bir nimalar detallar qo'yamiz. Telefonda preview tayyorlash. Mana bularni ochib telefonda buni qulflaymiz. Buni yaxshiroq qo'yib olamiz. Va buni qulflab qo'yamiz va boshqalarini esa solishtiramiz. Telefonda preview tayyorlash. Mana bu yaxshi. Menga mana bu tekstda uncha nimagadir yoqmayapti. Qorasimi, yonidagi bilmadim, lekin menga shunisi yoqmayapti. Telefonda piniga tayyorlash. Video o'z nihoyasiga yetdi. Kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'ying. Xayr hammaga.